So'ngra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yana ko'rgan mashhadlaridan bir kishilarni ko'rdilar Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Ular osmonga qarab chalqamchi yotishardi. Qorinlari nihoyatda uydek katta-katta edi. Fir'avn xonadoni tepalab o'tib ketardi ikki tomonga. Mana bilamiz, Alloh taolo Qur'onda aytgan, Fir'avn xonadoni barza hayotida, qabrida qiyomatgacha kuniga ikki marta azobga ro'baro' qilinadi. An-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adab. U azob bir olovdirki, ular erta-yu kech o'shanga ko'ndalang qilinib, kuydirilurlar. Qiyomat soati qoyim bo'lgan kunda esa do'zax farishtalariga Fir'aun xonadonini eng qattiq azobga kiritinglar deydi. Fir'aun xonadoni qiyomatgacha mana shunday azobda turadi. Ana shu azobiga ertalab borib azoblanib qaytib keladi, kechki payt borib azoblanib qaytib keladi. Ularni borib kelishning yo'lida mana shu qorni katta kishilar yotadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, "Ey Jibril, bular kimlar?" deganida Jibril, "Ular sutxo'rlar." Bu harom ishni qilayotgan kishilarga Alloh taolo tahdid qilgan, o'zi urush e'lon qilishligini aytgan. Chunki qiyomat kunida sutxo'rlik bilan shug'ullangan kishiga farishtalar ol qurolingni tayyorlamaydi. Nimaga desa, Alloh bilan urushasan dedi. Kimni Alloh bilan urushlikka toqati bor? Chunki Alloh taolo sutxo'rlarga tahdid bilan aytganki, fa'zanu bi harbi minallohi va rasuli. Agar sutxo'rlikni qo'ymasanglar, deydi Alloh. U holda Alloh va payg'ambari tomonidan bo'lgan urushni bilib qo'ying. O'zingizlarga sutxo'rlikka pul bergan, sutxo'rlikka pul olgan odam xor bo'lishi aniq. Faqatgina masala qachon degan savolda. Tog'dan tashavorgan toshingizni yerga tushishligi aniq, faqat qancha muddatda tushadi. Bozorda savdo qilayotgan juda ko'p aka-ukalarimizdan eshitamiz. Yonimdagilar protsentga pul olib do'kon yurgizyapti. Finkaga pul olib yurgizyapti. Mikrokredit olib yurgizyapti. Eshitib qolamiz. Xor bo'lasizlar birodarlar. 3 kun, 4 kun yashab oladi, qaraylarda. Voy, mashina olib oladi, uy sotib oladi, garillab yuradi. Qarab turingda. Vaqt bo'lsa tugadi bu odam. Alloh taolo o'zi aytibdi, "Men xor qilaman" desa, xohimasdan olyapti. Ha, bittasi aytganida, "Ana magazindan chiqib, ana sotmanglar xorom" desa, ayolatyaptiki, "Nimaga xorom? Biz zakotini beramiz buni" deydi. U sadaqa qiladi u haligi haromligini yuvib turish uchun. Otalar, akalar, qaraylik, bolalarimiz do'kon yurgizayotgan bo'lsa, kreditga pul olmadimi-ki ish qilib? Uylarni sotib berayotganligingizlar, sizlar yegan katta pullarda haqqi, katta-katta yegansizlar, haqqiga duo qilib yegansizlar, endi qayt qiladigan payt keldi. Nimani deb olyapti bu sutxo'rlikka pulni? Nimaga deb beryapti? Arzimagan dunyoda 3-4 so'm chaqqasini debmi? Mana shu 3-4 so'm foydani deb turib, o'zi foyda emas bu. Oxiratdagi abadiy hayotida o'zini jahannam azobiga ro'baro' qilyaptimi? Allohdan taqvo qilsin. Alloh taolo aytadi: "Allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatahabbatuhu ash-shaytonu minal mas." Sudxo'r bo'lgan kimsalar qiyomat kunida turmaydilar, magar jin chalgan majnun kabi turadilar. Bunga sabab ularning bay oldi sotdi ham sutxo'rlikni o'ziku deganlaridir. Holbuki Alloh taolo bayni halol qildi, sutxo'rlikni harom qildi.